Belen. Jinoyatchiligingga nuqta qo'yamiz, Timotay. Panda bilan hisob-kitob qilish vaqti keldi. Qo'ng'iroq. Tushlik. Ajdar jangchisi bu safar yanglishding. Hozir qochib ketaman. Ana xolos. Timotay qochib ketishiga yo'l qo'ydingmi? Albatta yo'q. Boshqa tomondan qaraganda biroz shunday desa ham bo'ladi. Lekin keyingi safar unday bo'lmaydi. Kelasi safar uni qochirib bo'pman. Xuddi mana bu shirin kulchadek. Hoy. Uzr, sen ham yemoqchimiding? Ol. Endi kerak emas. Shu yerdamidinglar? Men bo'lsam sizlarni qidirib yuribman. O'z uyimizda bo'lmay qayerda bo'lardik? Qiziqsana. Yun xonim bilan tanishinglar. U meni yangi kotiba. Bunga o'zim ham ishongim kelmayapti. Sizlarga ham ajoyib xabarim bor. Hamma o'tiribdimi? Yaxshi, unday bo'lsa eshitinglar. Viloyatimizning oliy gubernatori Chen qishlog'imizga tashrif buyurmoqchi. Shu munosabat bilan mehmondorchilik uyushtirmoqchiman. Barchangizni shu munosabat bilan mehmonga taklif qilmoqchiman. Rostami? Mehmondorchilikni biroq yaxshi ko'ramanki, har doim mehmonga borish orzu qilganman. Tez orada taklifnomalarni tarqataman, hammangiz kelasizlar deb umid qilaman. Tashrifingizdan bag'oyatda xursand bo'laman. Bag'oyatda dedingizmi? Mazaqlar kamizda? Konstebel Xu, ming afsusdaman. Odatda biz mehmondorchiliklarga tashrif buyurmaymiz, ayniqsa bekorchi amaldorlar kelsa. U oddiy amaldor emas, u katta amaldor, haqiqiy afsonaviy shaxs. U oldin ichki siyosiy ishlarning yordamchining yordamchisining yordamchisining yordamchisi va uning yordamchisining yordamchisi bo'lib ishlagan. Ha, shunda bir haqiqatni anglab yetgan. Hech bir ish qilmasa uni ayblay olishmaydi. Shu kundan boshlab hech bir ish qilmay lavozimi ochdi. Shu zaylda hech bir ish qilmadi. Lavozimi ochdi. Shu bo'yi hech bir ish qilmay lavozimi ochaverdi. Ochaverdi va nihoyat shu kungacha hech bir ish qilmay eng yuqori lavozimga ega bo'ldi. Hanuzgacha hech bir ish qilganicha yo'q. Unga bir ham havasim kelyaptiki. Uzr konstabel. Xo, javobim avvalgidek yo'q. Lekin kelmasangiz bo'lmaydi. Sizlarning yordamingizga muhtojman. Agar kelmasangiz meni boshqa yerga o'tkazishmay qo'yishadi. Boshqa yerga? Boshqa yergami? Bizni kemaydi deb kim aytdi? Boramiz a? Albatta. Ba! Bayram qilar ekanmiz-da. Ha. Mehmonga kung fu namoyishini ham uyushtirishimiz mumkin. Namoyish? Hammasi men uchunmi? Sizni lavozimingiz oshishi uchun harakat qilamiz. Bunga ishongim kelmayapti. Rahmat, haqiqiy do'st ekansiz. Bu mehmondorchilik shohona va oliy nasab ruhda bo'ladi. Tinchlik vodiysida hali bunaqasi bo'lmagan. Hay, agar xohlasangiz tushlik vaqtida sheng tashrifini uyushtirishim mumkin. Sizmi? A, bo'lmasam-chi, men stol atrofida ertalabgacha o'tirishim mumkin. Demak, taklifnomalarni qachon olamiz? A? Uzr, taklifnomalarni olmoqchi edik. Agar mehmondorchilik yaxshi o'tsa, konstabel huquq qishlog'imizdan ketadi. Shunda bekorchi qog'ozbozliklarga chek qo'yiladi. Ishlarimizga hech kim burnini suqmaydi. Biz ozod bo'lamiz. Shuning uchun namoyishimiz betakror bo'lish kerak. Shuning uchun barchangiz jiddiy tayyorgarlik ko'ringlar. Vajohatli olov deb bariga nima deysiz? Zerkarli. Go'zallik piramidasicha. Uni hamma ko'rib bo'lgan. Bizga mutlaqo yangicha ruhda bo'lgan ko'rgazmali chiqish kerak. Xuddi vizik Vizik va ajoyib. Ustoz nima deganini tushunmadim. Qarang, vizik, vizik dedilarmi? Hoy, menda zo'r fikr bor. Qishloqda bir guruh yigitlarning namoyishini ko'rgandim. Juda zo'r edi.
Ajoyib edi. Adashmayotgan bo'lsam, sizlarga aniq bu yoqadi. Juda qiziqarli bo'ladi. O'zi ham kulgili. Xullas, qisqasi mana bunday. Qarab turinglar. Sizlar muxlis bo'lasiz. Bizga turli g'oyalarni tashlab turasiz. Nima g'oya? Kichkina sketch uchun g'oya. Men sketchda ishtirok etmayman. Hazillashyapsizmi? Barcha qo'y qoladi. Gapimga ishonavering. Og'zi ochilib qoladi. Qani, boshladik. Hammaga salom. Kayfiyatlar a'lomi? Zo'r. Hozir sizga sketch namoyish etamiz. Men sketchda qatnashishni xohlamayman. Zo'r bo'ladi. Kulgili chiqish uchun maxsus joy kerak. Qanday maxsus joy? Sketch uchun. Sketchda qatnashishni xohlamayman. Kulgili bo'ladi degandingku. Hali boshlamadik-ku. Nimani? Sketchni. Sketchda qatnashishni xohlamayman. Boshimni og'ritdingiz. Tosh yorar. Nima? Sketch o'tkazish uchun joy taklif etyapman. Tosh yorar, jiddiy aytyapsanmi? Yo'q, tabib xonasiga nima deysizlar? Tosh yorar. Yaxshi, tosh yorar. Qachon kulishimiz kerakligini aytasanmi? Endi boshladim-ku, menga vaqt beringlar. Salom, sherik. Mana so'ragan toshingni olib keldim. Marhamat. Yaxshi, go'zallik piramidasini qilamiz. To'g'ri, shunday qilamiz. Taklif noma. Mehmondorchilikka taklif noma. Mehmondorchilik? Mehmondorchilikmi? Nima, mehmondorchilikka meni taklif etishmadimi? Bunga hali pushaymon bo'lishadi. Ularga ko'rsatib qo'yaman. Juda zo'r. Viloyatimizning oliy gubernatori chen janoblari juda ham xursand bo'ladi. Bayram kechasiga nechida borishimiz kerak? Taklifnoma soat 6 da deb yozilgan. To'xtanglar, to'xtanglar. Konstable xo sizlarga taklifnoma jo'natdimi? Albatta, hammamizga keltirdi. To'g'ri, oldik. Sen o'zingniki noma deymi? Yo'q. Yun xonam, birinchisiga sho'rva tortasizlar, keyin esa. Men konstable xo bilan gaplashmoqchiman. Qarab ko'ray, boshmikinlar. Uni jo'natib yuboring dedim-ku. Janob yo'g'idilar. To'g'rimda turibdilar-ku. Voy. Konstable xo, men Po, senmisan? Qachon kelding? Konstabel xo, gap shundaki, meni taklifnomam hali ham yetib kelmabdi-da. Olmadingmi? Rostdanmi? Bu juda ham qiziq. Esladim, sen taklif etilmagansan. Nima? Yo'g'i? Juda ham afsusdaman, lekin seni ovqatlanish odobing juda yomon. Cheng bunday hurmatsizlikni ko'tara olmaydi. Meni ham yomon ahvolga solib qo'yasan. Bu bayram kechasi qanchalar muhim ekanligini tushunarsan. Bu kechaga borishim shart. Axir yarim qishloq o'sha yerda bo'ladi-ku. Bu bayramni ko'rishguncha be, shunga umid qilaman be. Shu beni ham taklif qildingizmi? Be, desa ham sendan tarbiyaliroq. Kechirasan, senga yordam bera olmayman. Uzr. Meni vaqtim ziqroq edi. Janob Xu, iltimos. Po, oxirgi marta. Yo'q. Balki yana o'ylab ko'rarsiz, a? Bayram kechasiga taklif etmaganiga afsusdaman. Rostdan ham meni odobsiz deb o'ylayapsizlarmi? Kamchiliklaringni ko'rmaslikka harakat qilamiz. Chunki bunga qarab bo'lmaydi. Voy! Balki konstabel xo bilan o'zing gaplashib ko'rarsan-a? Borsa bo'ladi deng. To'g'ri bilasanmi? Shunday qilsak yaxshiroq bo'ladi. Bu mehmondorchilik juda ham muhim hodisa, shunga. Siz ham borishimni xohlamaysizmi? Bu bizni tushunishing kerak. Yo'q, tushunaman. Hammasini tushunaman. Men jirkanchman, odobsizman. Hech kim men bilan o'tirishni xohlamaydi. Ruxsat bersangiz o'z xonamga ketsam. Jirkanch basharamni berkitgani ketyapman. Po. Bosh, ming afsus Timotay, lekin
seni taklif etmabdi. Shunga aminmisan? Balki bu xatodir. Kim bilsin, balki xat tashuvchi yanglishgandir. Menimcha taklifnomani boshqa birontasiga yuborishgandir. Timotay, bu xato emas, seni taklif etmabdi. Chidan hukmdori bunday hurmatsizlikka chidab tura olmaydi. Bundan darg'azab bo'lib ketyapman. Birgina meni taklif etishmasa ya. Sen yagona emassan, ajdar jangchisini ham taklif etishmabdi. Nima? Bo'lishi mumkin, ularni tushunaman. O'zini ovqatdan tiyolmaydi, demak, u bo'lmasa ishimiz ancha yengillasharkan. Askarlarni oyoqqa turg'azing, qurollarni shaylang. Bayramga men bormasakanman. Unday bo'lsa hech kim bormaydi. Ha-ha-ha! Ketinglar. Bo, kirsam maylimi? Sizni noqulay ahvolga solib qo'ygim kelmayapti. Bo, eshikni och. Meni jirkanch odatlarimni ko'rmaslik uchun ko'zingizni bog'lab oling, iltimos. Yoshligimda meni besona qaydagim uchun bayram dasturxoniga taklif etishmasdi. Bir safar bu kuncha shirin butqa yegandim. Oxiri ko'nglim behuzur bo'lib ketgandi. Endi bir umrga shunday deb o'ylashadi. Men ko'zaga berkinib boshqalarni kuzatardim. Bir kun kelib o'shalar bilan birga dasturxon atrofida o'tirib, ovqatlanaman deb o'ylagandim. Bir kun kelib meni ham taklif etishlarini orzu qilardim. Yanglishganga o'xshayman. Bo'l, shuni bilishingni xohlardim. Biz bir soatdan keyin bayram kechasiga ketamiz. Vaqtingiz chog' o'tsin. Albatta, axir sen ham biz bilan borasan-ku. Nima? Men senga konfutsirlarni o'rgata oldim. Ovqatlanish odobini ham o'rgata olaman. Xo'sh, demak, nimadan boshlaymiz? A? Nimadan boshlash kerakligini bilish uchun avval seni dasturxon atrofida o'zingni qanday tutishingni kuzatishim kerak. Ovqatlanishingni ko'raman. Aniq ko'rasizmi? Ba'zilarning bundan ko'ngli behuzur bo'ladi. Bo. Men Tao Yang vodiysidagi jirkanch devlar bilan olishganman. Seni chapillashinga bardoshim yetadi deb o'ylayman. Kechirasan, bo. Seni noumid qilib qo'ydim. Sizda ayb yo'q. O'zim aybdorman hammasiga. Shohona dasturxon atrofida o'tirishga munosib emasman. Yaxshi dam olinglar. Bizdan xafa emasmisan? Nega endi? Xonimlar va janoblar, o'rningizni egallang. Hayajondan titrab ketyapman. Binoni qurshab olinglar. Sirli ishora berishimni kutinglar. Hurmatsizliklari uchun javob berishadi hali. Bu ahmoqona kechaga boraman deb ko'zim uchmayotgandi. Bir o'zim tinch va xotirjam dam olaman. Ko'ngilochar va qiziqarli bayram kechasidan yiroqda. Ha, mutlaqo yiroqda. Men mehmonga borgim kelyapti. Chen janoblari, bahavo joylarimiz sizga yoqdimi? Juda namgarchilik ekan. To'g'ri, juda ham havo nam. Buni to'g'rilashni yo'lini topamiz, albatta. Harakat qilamiz. Zeriktim. Ha, haliga to'g'irlaymiz. Hamma xursandchilik hali oldinda. To'g'rimi, shefu? Ha, shunday. Yengilmas beshlik sizga chapdastlik va mahorat san'atini namoyish etishadi go'zallik piramidasi. Buni ko'rganman. Ma'zur tutasiz. Qaysi vodiyga bormay shu ahmoqona piramidani ko'rsatishadi? Yo'q, tavba.
yonar mashalaga nima deysiz? Yerkarlik. Oltin. Ko'rganman. To'rt jangchi. Yo'q, boshqa narsani ko'rsating. Boshqa narsami? Ha, boshqa chora bo'lsin, iloji bo'lsa. Unday bo'lsa, sketch ko'rsataman. Nima? Menga jon nomini ayting. Tosh yorar. Oh, bu qo'limdagi tosh juda ham og'ir ekan. Zilzambilligini aytmaysizmi? Juda ham og'ir. Improvizatsiyalarni yoqtiramanda. Ularni joyida o'ylab topishadi, juda ham kulguli bo'ladi. Menga yoqiyapti. Jam. Yordam beringlar, sharros quygan yomg'ir toshimni xuddi qum zarralari kabi maydalab yubordi. Qum botqog'iga cho'kib ketyapman. Yordam beringlar. Xavotirlanmang, men qum soatlarini tutadigan ustaman. Ishonavering. Ha. Bu kulgili deb o'ylayapsanmi? Men haligi yo'q. Ha. Biron qiziqroq narsa qachon boshlanadi? Voy! Taklifsiz kelganim uchun ma'zur tutasizlar. Taklifnomamni unutibman. Yo'q, to'xtanglar, uni umuman olganim yo'q. Meni mensimadingizlarmi, a? Timotay, bu yerga bostirib kelib katta xato qilding. Sizlar ham xatoga yo'l qo'ydingiz. Tomosha ko'rsatishni eplolmadingiz, taqdirga tan berishni xohlamadingiz va eng muhimi, meni kechaga taklif etmadingizlar. Barchangizni yo'q qilaman. Surli ishora. Mana endi biroz qisqarlik bo'la boshladi. Avvalgidek bayramga tashrif buyuraman. Hech kim sezmaydi. Juda ham chiroyli ekan. Mazali ko'rinyapti. Juda ham mazali bo'lsa kerak-a. Timotay taklif etishdi. Meni bo'lsa yo'q. Nimaga? Senga bayram kechasida pishirib qo'yibdim axir. Besona qay ayiqsan-ku, ovqatlanish san'atini ham bilmaysan. Timotay, og'zingdan chiqqan gapni o'zingga chaynatib yuboraman. Agar yutolmasang, bo'ku olasan. Yo'q. Yana sirli ishora. O'zimga ber. Ha, rahmat. Oshna, qon taxtani ustiga tuyog'ing bilan chiqma. Bu meniki. Vata! Bukurga o'xshab qopsan-ku? Og'zingni to'ldirib gapirma. Tuflash ham odobdan emas. Voy! Meni kechirasan. Sen juda ham tarbiyalisan, bo.
Senga katta rahmat, ajdar jangchisi. Endi esa xayr, xizmating uchun shirinlik beraman. To'xtanglar. To'xtang. Bu jangchi biz bilan dasturxon atrofida o'tirishga haqli. Dasturxon atrofida? Oh, xudoyim, yo'q. Ovqatlanib olsak ham bo'ladi. Voy, tushib ketdimi? Uval bo'lmasin deb yeb qo'yaman. Hozir kekiraman, qarab turinglar. Qalay? Zo'rda? Qari boshladik. Meni qonim to'q. Agar shu yigit bo'lmaganda zerikib o'lgan bo'lardim. Yaxshi, ham uni taklif qipsan, Eng kulgilisi men umuman. Bo, sen kechga qolding. Kelganingdan bari bir xursandman, do'stlashib olishingizni bilgandim. To'xtab turinglar, yana bitta poyezd kelib qoldi. Qanday omad. Endi konstabel xuna mavqeyi oshib boshqa yerga o'tkazilsa kerak. Yaxshi fikr. Lekin bu yer xush manzara, bahova joy ekan. Seni yana bir yilga shu yerda qoldiraman. Yaxshisi, mana shu joyda davom etaver ishingni. Ya, yana bitta poyezd kelib qoldi. Nima? Qani? Yo'q! Hige Production.